Hop, 3-savol. Savolni o'qib olamiz. Y molekuladagi elektron sonini toping. Bizga jadval berilyapti. Jadvalda X birikma va Y birikma. Bu yoqda bularga tegishli bo'lgan xususiyatlar. X birikmada neytron soni n ta, molar massasi 2n. Y birikmada neytron soni n+2, molar massasi 2n. Endi X birikma bilan Y birikmani protonlar soni yig'indisi 98 ekan. Xo'p, bizda proton bilan neytron yig'indisi molar massani beradi. Masalan, X birikmani molar massasi 2n bo'lsa, neytron soni n bo'lsa, proton soni ham n ga teng bo'laveradi. Ya'ni X birikmada xo'p n ta proton bor ekan. Y birikmada molar massa 2n, neytron soni n+2 bo'lsa, bu degani Y birikmada 2n molar massadan ayiramiz n+2 neytron soni. Shunda kelib chiqadi n-2 proton soni. Xo'p, X birikmani proton soni n ta, Y birikmani proton soni n-2 ta. Shunda n plus n-2 teng 98 ga. Ikkalasini yig'indisi, ya'ni protonlar soni 98 deyilgan bizda. Shu yerdan topsak bo'ladi 2n teng 100 ga. Bu -2 emas, plus bo'lib o'tadi. N qiymati 50 ga teng bo'ladi. N qiymati 50 ekan. Bizda Y elementini elektron soni, Y birikmani elektron sonini so'ragani uchun birikmada proton soni teng bo'ladi elektronga. Shunda Y elementni proton soni n-2 edi. Bu degani protoni 50 dan 2 ni ayirib olsak 48 ta bo'lsa, elektroni ham o'z-o'zidan 48 ta. A javob to'g'ri. Xo'p, endi 4-savol. Xrom va marganez atomlari uchun nimalar umumiy? Har birini ko'rib chiqamiz. Birinchisi, tashqi pog'onasidagi elektronlar soni. Xo'p, buni tashqi pog'onasi xromniki 4s1 3d5. Endi marganezniki tashqi pog'onasi 4s2 3d5. Tashqi pog'onadagi elektronlar soni desa, bunda bitta s1, bunda ikkita bo'lar ekan. Demak, bu umumiy emas. Endi ikkinchisi, d elektronlar soni. D elektronlar soni ikkalasida ham 5 tadan bo'lyapti. 3da 5 ta. Bunda ham 3da 5 ta. Ikkalasida ham 5 tadan bo'lyapti. Demak, bu to'g'ri. Umumiy ikkalasi uchun. Endi uchinchisi, s elektronlar soni deyapti. Bizda xo'p xrom uchun 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s1, 3d5 bo'lgan. Shunda xrom uchun jami s elektronlar soni 2, 4, 6, 7 ta bo'lyapti. Marganezdachi 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d5. Bundagi s elektronlar jami 2, 4, 6, 8 ta bo'lyapti. 8 ta bo'lyapti. Bizda s elektronlar soni umumiy degani xato ekan. Demak, bu xato bo'ldi. 4-ma'lumot. Endi +2 ionida s elektronlar soni. +2 ionda s elektron soni desa, hop, shu elektron konfiguratsiyadan ko'rib qo'yamiz. Xromda 4s1 3d5.
Bu degani plus 2 ioni S dan bitta beradi birinchi, keyin D dan ham bitta berib yuboradi. Plus S lari qoladi. Ya'ni 2, 4, 6 ta S qoladi. Endi margan S plus 2 ionda qanday bo'ladi desa, bu ham tashqi xonasi birinchi 2 ta S berib yuboradi. Bo'ldi, D dan bermaydi ekan. Bunda S dan bitta berib, D dan ham bitta berib, jami D da 4 ta qolardi. Shunda buni ham H elektroni 2, 4, 6 ta bo'lyapti. Buni ikkalasida ham 6 dan bo'lyapti. Plus 2 ionda S elektron soni. Bu ham to'g'ri fikr. To'g'ri javob bizda 2, 4. D javob bo'lar ekan.